Assalomu alaykum. Flutter kursining 15-chi darsiga xush kelibsiz. Bugungi darsda biz Flutterda REST API qanday ishlashini, undagi header va body nima ekanligini, get, post, put, delete amallarini va JSON va streamlar bilan tanishamiz. Xo'sh, demak, darsimizda so'ngida biz quyidagi ko'rib turgan applicationni qilishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, bu yerda biz internetdan ma'lumot olganmiz va bu yerda add knopkasi bor va bu orqali biz ma'lumotni serverga jo'natamiz va bu yerda edit knopkasi orqali ma'lumotni yangilaymiz va delete knopkasi bor, bu orqali ma'lumotni o'chirib tashlashimiz mumkin hisoblanadi. Xo'sh, qisqacha sizlar bilan REST API haqida gaplashadigan bo'lsak, bu nima ekan? Keling, internetdan ozroq ma'lumot ko'ramiz. Ana, demak, Google ga kirib, REST API deb yozsak, demak, mana bu yerda men rasmlarni ocha olaman. Xo'sh, mana bu rasm demak bizga yetadi. Demak, REST API bu nima ekan? REST API bu siz masalan mobil telefonni olganingizda istalgan bir dasturni olsangiz, u kamida internet bilan ma'lumot almashinish funksiyasi bo'ladi va bu ma'lumot almashinishni yo'lga qo'yib beradigan narsanidan bittasi REST API hisoblanadi. Ikkinchisi bu socket hisoblanadi. Biz bugungi darsda REST API bilan tushunamiz. REST API bu nima ekan? REST API deganda biz demak ko'radigan bo'lsak, bu shunaqa narsaki bizda mana bu rasmda ko'rib turganingizdek client sensor request deb yozib qo'yibdi. Ya'ni biz bizni mobil telefonimiz yoki kompyuteringiz yoki biror bir saytni ochganingizdagi o'sha ko'rinish u client hisoblanadi va u client o'sha ma'lumotlarni qayerdandir olib kelish kerak bo'ladi va olib keladigan narsa bu server hisoblanadi. Endi bu ma'lumotni qandayqa olib kelar ekan ko'radigan bo'lsak, biz o'sha klientdan turib, ya'ni telefoningizdan turib, masalan Telegramga kirdingiz, qanaqadir xabarni yozdingiz, jo'natish knopkasini bosdingiz. Bu jo'natish knopkasini bosganingizda sizga mana bu yerda JSON degan narsa kerak bo'ladi. Bu JSON nima edi? JavaScript Object Notation, ya'ni JavaScriptda objektlar, JavaScriptdagi objektda biz ma'lumotni uzatish uchun ishlatamiz. Buni hozir darsimizda ko'ramiz. Siz bitta sendda qanaqadir ma'lumotni bosdingiz, ya'ni o'sha jo'natishni bosdingiz. Bu boradi, ya'ni serverga boradi, ya'ni HTTP protokoli orqali. Ya'ni HTTP protokoli bu o'sha umumiy internetda ishlashimiz uchun kerak bo'ladigan protokol. Ya'ni bu, demak, siz jo'natish knopkasini bosganingizda ma'lumot ketadi va serverda demak ishlanadi, u qayta ishlanadi ma'lumot, ya'ni o'sha siz jo'natgan ma'lumotingiz serverdagi bazaga saqlanadi va sizga saqlandi degan ma'lumot qaytib keladi. Ya'ni bu qaytib kelganda sizda o'sha bitta ptichkacha bo'lib qoladi va qachonki o'sha boshqa kimga jo'natgan bo'lsangiz, o'sha o'qiganda ikkita ptichkacha bo'ladi, ya'ni serverga ma'lumot uzatadi va yana qaytib keladi. Xo'sh, biza REST API'ni shunaqa tasavvur qilsak bo'ladi. Masalan, biz kafega yoki restoranga boramiz. Ya'ni biz u yerga nima uchun boramiz? Masalan, nonushta yoki tushlik qilish uchun bordik. Masalan, bordingiz va ovqat buyurtirmoqchisiz. Ovqat buyurtirish uchun sizga ofitsiant keladi va siz ofitsiantga aytasiz: "Menga mana bu, mana bu, mana bu menyudagi narsalarni olib keltir" deysiz. Siz so'rov berdingiz va ofitsiant ketadi, ya'ni oshxonaga boradi. Ya'ni bizda oshxona bu server va u yerdan o'sha ma'lumotlarni qidiradi. Ya'ni bizda shunaqa ovqatlar bormi, klient so'rayapti deydi. Agar o'sha ovqatlar bo'lsa, sizga tayyorni keltirib olib kelib sizga ma'lumotni beradi. Ya'ni sizda mana bu ovqatlar bor ekan va mana keltirdim deydi. Agar siz o'sha mana shu ovqatlarni olib kel deganda, agar bu yerda oshxonada ovqatlar bo'lmasa, sizga keladidan kechirasiz, bu ovqatimiz qolmabdi, menyudan boshqa narsa tayyorlang deydi. REST API ham xuddi shunaqa ko'rinishda ishlaydi. Ya'ni siz so'rov jo'natasiz, so'rov serverga boradi va serverda obrabotka bo'ladidan sizga javob sifatida qaytib keladi. Sizga yaxshi yoki yomon javob qaytadi. Va bu so'rovlarni amalga oshirishda bizga get, post, put, delete kabi amallar yordam beradi. Xo'sh, demak, get haqida agar gaplashadigan bo'lsak, bu agar ingliskidan kelib chiqadigan bo'lsa, get bu olish, ya'ni siz biror bir ma'lumotni serverdan olish uchun zapros berasiz. Ya'ni menga masalan, siz o'qituvchisiz, o'quvchilaringiz bor, o'quvchilaringiz haqida qanaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, menga o'quvchilarimni, hamma o'quvchilarimni listini qaytardingiz. Ya'ni bitta get zapros berdingiz. Qaraydi, hamma
o'quvchilar ma'lumotini yig'adi-da, sizga javob sifatida qaytarib beradi. Post. Post bu nima? Bu bazaga, ya'ni mana shu serverimizda turgan bazaga ma'lumotni yozish uchun ishlatiladi. Ya'ni nimadir ma'lumotni qo'shib qo'yish uchun. Keyingisi put. Put bu o'sha bazada ma'lumot bor. Masalan, bazada o'quvchilarning ro'yxati bor edi. Masalan, Hamidov Azizbek degan ism bor edi. Siz uni Hamidov Azizbek emas, Azizjonga o'zgartirmoqchi bo'ldingiz. Ya'ni mana shu yerda Hamidov Azizjon deysizdan put deb yozsangiz, u bazadagi agar o'sha aynan user bo'ladigan bo'lsa, o'shani o'zgartirib qo'yadi. Oxirgisi delete zaprosimiz. Delete zapros bu o'sha nomidan ham kelib chiqadi. Serverdagi ma'lumotni o'chirish ishlatiladi. Ya'ni siz aytasiz, masalan, biror bir userni, masalan, ID'sini oladigan bo'lsak, masalan, delete dediz, 15 dediz. Bu serverga ketdi. 15-inchi adres ID'dagi demak, userni bazadan qidirdi. Agar bor bo'lsa, demak, uni delete qildidan sizga OK degan narsa qaytdi. Ya'ni user udalet bo'ldi degan. Agar u topolmasa, sizga qanaqadir error qaytib keladi. Ya'ni mana bu yerda shunaqangi xatoliklar borki, masalan, qanaqadir yaxshi javob qaytsa, sizga o'sha xatoliklarni yoki kodlar mavjud hisoblanadi. Masalan, 200 bu degani hamma narsasi yaxshi, siz bergan so'rovingizga javob qaytdi degan ma'noni anglatadi. Masalan, getda doim 200 qaytadi. Postda masalan, agar backend yozadiganlar agar yaxshi bo'ladigan bo'lsa, masalan, postda 201 qaytaradi, ya'ni nimadir create bo'ldi degan. Yoki putda yana boshqacha kod, delete da boshqacha kod, ya'ni bu narsani o'sha siz dastur yozayotganingizda sizga albatta bu narsani server yozib beradi, ya'ni server yozadigan, ya'ni backendni yozadigan bola yozib beradi. O'shanda kelishib ishlashingiz mumkin hisoblanadi. Demak, mana bu yerda ham bir nechta rasmlar bor ekan, ko'radigan bo'lsak, mana, demak, bu yerda mana bu yerda mana demak HTTP API deb turibdi. Bu yerda mana bir nechta klientlar turibdi. Masalan, serverda o'zi ham klient bo'lishi mumkin ekan, browser ham klient, mobilni приложение ham klient, desktop ham klient ekan. Va bu yerda o'sha mana obrabotka qiladigan server turibdi va bu yer baza turibdi. Ya'ni mana shu server va turli xil dasturlar o'rtasida aloqani tikla beradigan narsa bu REST API hisoblanar ekan. Demak, qisqacha mana shulardan iborat edi. Keling, endi boshlaymiz. Demak, biz doimkidagi darsni, demak, keraksiz kodlarimizni o'chirishdan boshlaymiz. Bilamiz-a, bizga demak, home page va uni state kerak emas, chunki biz o'zimizgina yoza olamiz. Va keling, bu yerdan men keling, bu safar men pages deb ocha olay. İstalgan, xohlasalar screen, xohlasalar page deb ocha olishingiz mumkin. Keyingisi menga kerak bo'ladigani bu yerda bitta screen ocha olaman. Hop, dart faylimiz mana shu ekan. Keyin main page deb nomlay qolay. Main page mana. Va bu yerda main pageimizda hop, demak bitta main page yarata olishimiz kerak bo'ladi. Demak, stateful deb olamiz. Stateful main mana main page deb yaratib oldim. Demak, material chaqira olaman. Bo'ldi. Hozir mana bizga kerak emas. Va bu yerdan bilamiz, har birta yangi page'da yoki screen qilib olganingizda uni har doim scaffold bilan o'rab olishingiz kerak hisoblanadi. Hop, bu yerda abbar beramiz. Abbarimiz va title bo'ladi. Title'ga keling, sodda qilib yozib qo'yaylik. REST API. Ha, REST API deb berib oldik. Bo'ldi, bizga yetadi va body'siga. Hop, body'siga nima qilamiz? Bitta container ochamizdan. Container va uni child'iga. Demak, biz mana bu yerda ko'rib turibmiz. Demak, hamma eslab qolsin, bu yerda bitta knopka bor ekan va list view'ni ichida itemlari bilan bor ekan. Shu narsani qila olamiz. Va bizga bu uchun list view kerak bo'ladi. List view'ni agar bilmaganlar, mana o'tgan darslarimda bu haqda hamma ma'lumotlar berilgan, ko'rib olishlaringiz mumkin hisoblanadi. Demak, list view builder dedim. Bularni o'chirib olay. List view builder va bu yerda bizga nimalar kerak bo'lar ekan? Demak, item count kerak bo'ladi. Item count buni bilamiz. Demak, o'sha bizda listimizda nechta bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni soni hozircha men static yozib turaman. Va keyingisi bizga nima kerak bo'ladi? Item builder kerak bo'ladi.
item builder bu har bitta mana bu itemimizni ko'rinishi, ya'ni ko'rinishini mana shu yerda biz yig'ib olishimiz mumkin hisoblanar ekan. Keldim, mana shuni men my item deb nomlaymanda. Mana bunaqa qilib funksiya qila olamanda, qayerda boshqa yoqda buni alohida qilib yarata olaman. Ya'ni men bu yerimga menga hech qanaqa xalaqit bermasin. Keldim, undan ham yaxshilashim uchun bu yerda alohida mana shuni bitta dart fayl qilib saqlab olaman. Demek my list bu nomlashni o'zlariga kerakli qilib yaxshilab nomlab olishlaringiz mumkin. Men hozircha shunaqa nomlab ketdim. List item deyman. Demak buni ham stateless deyman. Stateless my list item. Mana bo'ldi. Xo'sh, bizga mana bu kerak emas. Buni men stateless qila oldim. Stateful bizga kerak emas hozir bu uchun. Va bunda hech qanaqa scaffold kerak emas, chunki bu bizga screen vazifasini bajarmaydi. Bu shunchaki mana buni item hisoblanadi. Bizga mana bu yerdagi bitta scaffoldni o'zi hozircha yetarli. Ana endi bu yerga men berib qo'ysam bo'ladi. My list item. Mana. Beraman oldim. Xo'sh. Hozir bu yerda xatolik beryapti, chunki bu narsamiz qolib ketibdi, ya'ni buni funksiyasida bitta build context bilan build context build context va text va bizga yana nima kerak edi? Build context context deb qo'ysam bo'lar ekan. Context va int index. Mana bular bizga yetmayotgandi. Mana qilib oldik va bu return metod va unga quyidagicha qilib my listimni obyektini berib qo'yaman. Endi keling, ishda nimadan boshlaymiz? Ishda keling, mana shu listni birinchi static chiqarib ko'ramiz. U uchun keling, mana bu yerdan men bitta models deb ocha olaman. Bitta mana models deb bitta papka ocha oldim va mana shu yerda o'zimni modellarimni saqlab ketaman. Va bu yerda bitta Kotlin fayl yarataman. Kotlin fayl yarataman. Keldi, bu Kotlin demak. Xo'sh, demak buni men Kotlin fayl yaratmabman. Kotlin fayl yaratamiz va buni keldi. Mana bu yerda men demak trainer deb nomlagan ekanim, keling trainerlarni modellarini chiqaramiz. Trainer models deb. Trainer model deyman. Trainer model deyman va bu yerda bitta class yarataman. Trainer model mana. Trainer model yaratdim. Demak, bunimda nimalar bo'lsin trainerimni? ID'si bo'lsin. Xo'sh, string demak, trainer name bo'lsin. Xo'sh, yana bitta demak, trainerimni demak, name bo'ldi. Keyingisi surname, ya'ni familiyasi bo'lsin va double'da salary'si bo'lsin. Mana. Ya'ni bitta har bitta trainerda oladigan maoshi bo'lsin. Hop, bo'ldi mana. Ana endi qiladigan ishimiz buni konstruktor orqali quyidagicha qilib, demak, obyekt nimalarni oladigan qilib qo'yamiz. Ya'ni har bittasini bo'ldi. Demak, bizga tayyor bo'ldi. Endi keyingi qiladigan ishimiz nima ekan? Bizni qiladigan ishimiz mana bu yerda men bitta alohida list ocha olaman. List trainer trainer model. Demak, trainer list deb qo'yaman. Mana trainer list deb qo'ydim. Va bu quyidagicha bo'lsa, ya'ni bu cheksiz bo'lsa va init state'da buni ma'lumotlarini berib ketay. Demak, funksiya qila olaman. Get all trainers deb. Mana. Va bu funksiyani yaratib qo'yaman. Create method dedim. Demak, qaranglar, mana bu yerda ikki xil chiqib qoldi. Ko'rsalaringiz trainer method desalaringiz bu bilamiz. Method bu nima degani? Klassni nomidan ishga tushadigan degan, function degan alohida o'zi ishlaydigan. Agar biz function qilsak, bu klassdan tashqariga chiqib ketib qoladi. Bizga hozir u narsa kerak emas, bu o'zini klassini ichida ishlasin. Get all trainer dedim va bunga bir ikkita ma'lumotlar qo'shib qo'yay.
trainer list точка add trainer model. Xo'sh, masalan ID si 0, trainer name, mana trainer name turursin. Naqa turursin? Bo'li, bularni biz o'zgartiraman. Buni 15000 qilib qo'y. Bizga hozir shunchaki ko'rinib tursa o'zi yetadi. Demak, bu yerga kelamanda. Trainer list точка demak, length deb qo'yaman, ya'ni uzunligini olishim uchun. Va men har birta ma'lumotim danlarni chiqarishim uchun mana buni mana bu yerga shu ma'lumotlarni berib yuborishim kerak. Demak, mana bu yerdaman. Trainer trainer model deyman va model deb qo'yaman. Ana. Xo'sh, bo'ldi. Endi qiladigan ishim, men bu yerda o'sha ma'lumotlarimni chiqarishim uchun ko'rinishini chizib qo'yaman. Demak, sizlar mana bu ko'rinishni menimcha hamma chiza olsa kerak. Men chiza oladi degan umid qilaman va tayyor qilib qo'yganimni ko'chirib bu yoqqa olib qo'yaman. Sizlar o'zlaringiz shu narsani qilishga harakat qilib ko'ringlar. Mana demak, men buni olib tashlayman va mana bu yerga mana tayyor qilib qo'yganimni tashladim. Bu yerda demak, men kart ishlatdimman, kart ishlatdimman va bu yerda demak, men buni trainer deb qo'ysak bir xil tushar ekan. Demak, kart ishlatdimman. Ozgina margin berilgan va row bilan row ichida ikkita kolumnim bor. Bitta kolumnim demak, ikkita ismini ism familiyasini chiqarishga va yana bitta kolumnim mana bu ikkita knopkani, ya'ni bittasi o'chirish, bittasi yangilash knopkalarimni chiqarish uchun zarur hisoblanar ekan. Hoz, endi qiladigan ishimiz hoz, keling, demak hoz bu narsani demak tashladik. Ya, menda xatolik beryapti. Bularni hozircha o'chirib turaman. O'chirib turdim. Mana bo'ldi. Endi chiqarib ko'rishga harakat qilaman. Demak, men main page'ga o'tamiz. Mana demak, bizda list view'imiz bor. Faqat mana buni konstruktorida demak buni konstruktorida trainer modelni berib yuboramiz va bu yerda mana bu yerda trainer listimni aynan mana bu indeks qaytaradi. Mana shu indeks tagisini demak bu yerga berib yubordingman. Ya'ni har birta list aylangan paytda uni har birtasi indeksga kelaveradi. Ya'ni masalan, hozir menga trainer name, keyin trainer 1, mana buni 2 qilib qo'yib, bunisini 3, bunisini 4 qilib qo'ysam, bizga hozircha farqlanib turadi. Endi keling, buni ishga tushiraman. Hamma bu demak, ko'rinishni eslab qoldi degan umiddaman. Yo'q, bizda qanaqadir xatolik bo'pti. Qani ko'ramiz. Ha, bu yerda men o'zim qilgan pejda qo'ymagandim. Demak, main page. Ha. Demak, qo'yib qo'ydik va qaytib ishga tushiramiz. Bu yerda demak, ortiqcha kodlar bor ekan, kommentariyalar. Ularni o'chirib tashlaymiz. Bu ham kerak emas. Demak, mana ko'rib turganimizdek, bizning dasturimiz ishga tushdi, mana. Demak, trainer name, trainer surname, trainer 1, trainer name 2, trainer name 3 va hokazo ishga tushdi. Endi keling, biz mana shu ma'lumotlarni internetdan olib ko'rishga harakat qilamiz. Xo'sh, bu uchun bizga nimalar kerak bo'ladi? Bu uchun keling, hozir demak, yaxshisi mana bu demak, edit bilan delete da ham qilib qo'yganimiz menimcha ma'qul. Bu uchun men oldindan tayyorlab qo'yganman. Buni sizlarga menimcha boshqa darslarimda ham ko'rsatib berganman. Ya'ni mana bu narsani editni bosganimizda qanaqadir dialog ochilishi kerak, ya'ni ismini, familiyasini va qaysi ma'lumotlari bo'lsa, o'shalarni o'zgartiradigan qilib biza bitta dizayn yasashimiz kerak bo'ladi va mana bu delete bosganimizda ham o'chadigan narsa qilishimiz kerak va mana bu yerda bitta knopka qo'yishimiz kerak bo'ladi. Kelinglar, shu narsani qilaman. Birinchi, mayli, knopkani qo'yaylik. Knopkani qayerga qo'yamiz? Mana bu yerda hammamizga ma'lumki, floating action button degan narsa bu. Mana shu floating action buttonni bosaman va bu yerga shu nima qilar ekanimiz? Demak, bu yerda floating action buttonni obyektini qo'yamiz. Agar kimda-kim bilmasa, floating action button extended degan yana bitta metodi bor, yaxshi metod. Qo'shimcha funksiyalar mavjud. Demak, unda quyidagicha demak, onPressed metodi bor, ya'ni bosilganda
Va label bu. Bu yerga men text yozaman. Masalan add deb qo'yaman, ya'ni qo'shish. Va bunu qo'yganimdan keyin, demak, bu yerda yana background color bu. Ya'ni orqasi qanaqa ko'rinishda bo'lsin. Demak, bunga men colors .ga xuddi oldin ko'rganimizdek pink qilib qo'yaman. Mana. Demak, men Control S yoki mana bu yerdagi Hot Reload knopkasini bossalaringiz, o'zi avtomatik biz chizgi biz yozgan UI bu yerda ko'rinib qoladi. Mana demak bo'ldi. Va buni qilganimizdan so'ng yana bizga nima kerak edi? Mana bu yerda bitta icon qo'shishimiz mumkin. Ya'ni icon deymiz va uning ichida icons obyektidan bitta iconcha chiqara olamiz. Icons add. Mana, demak qo'shdik. Va bir marta Control S ni bossam, mana menga bu narsani chizib berdi. Hoş, bu yerda biz demek o'sha ma'lumot qo'sh demek kodini yozamiz. Hoş, bunu bossak dialog chiqish kerak va bunu bossak bu narsa demek bizga o'chib ketishi kerak hisoblanar ekan. Endi qiladigan ishimiz, demek biz o'sha internetda ma'lumotlar olishimiz uchun demek kodni yozish boshlaymiz. Bu uchun menga bitta hoş, nima kerak bo'lar ekan? Bu yerda men bitta repository degan demek, ma açalaman, bitta direktori açalaman. Repository, mana repository deb açaldım. Va bu yerda bitta trainer repository degan bitta .dart fayl yarataman. Trainer repository. Sizda bir nechta repozitoriyalar bo'lishi mumkin. Hozircha men bitta yarataman. Ya'ni bu nima uchun bir nechta bo'lishi mumkin deyapman? Ya'ni siz alohida-alohida funksional bo'lgan narsalarni boshqa-boshqa repozitoriyalarda yozishingiz mumkin. Demek trainer xato yozib qo'ygan ekanim mana. Va buni ichida bitta class yoza olaman. Demak, class deyman. Bu trainer trainer repository. Mana. Demak, trainer repository deb ochdim. Buni to'g'rilab qo'yamiz. Va mana klassimiz ochildik. Va bu yerda bizga nimalar kerak bo'ladi? Birinchi biz o'sha ma'lumotni qayerdan olamiz? Ya'ni men ma'lumotni qayerdan olamiz deganda, boya aytgandim, masalan, Google ga istalgan narsani qidirsak, masalan, Flutter dedik. Flutter deb enter ni bosganimizda, xo'sh, men internetim o'chib qopti. Mana internetim, mana biz Flutter deb bitta enter knopkasini bosganimizda, bu internetga get degan zapros beradi. Ya'ni get Flutter dedi. Ya'ni menga Flutter haqidagi ma'lumotlarni olib kel dedi va menga mana bu ma'lumotlar hammasi yetib keldi. Biz ham hozir shunga o'xshagan, demak, shunga o'xshagan ma'lumotlarni chaqirishga harakat qilamiz. Demak, bizda REST API bilan ishlaganimizda uning bizga quyidagicha ssilkasi, ya'ni URL kerak bo'lar ekan. Ya'ni bu yerda mana bu Google 3w google.com bu base URL, ya'ni asosiy URL deyiladi va uni ketidan yoziladigan mana bular bu yordamchilar, ya'ni mana bu narsa hech qachon o'zgarmaydi, ya'ni Google hech qachon o'zgarmaydi, lekin u ketidagi mana bu so'rovlar har doim o'zgarishi mumkin. Ya'ni hozir mana bu yerda mana Flutter deb turibdi. Masalan, Flutter, masalan, GetX dialog deb qo'yib bersa, mana Flutter GetX dialog, ya'ni boshqa narsaga o'zgardi. Va so'rovga mos menga boshqa ma'lumotlar kelyapti. Xo'sh, men bu hozirgi darsda o'tishda oldin ham tayyorlab qo'ygandim. O'shalarni ko'rib chiqamiz. Demak, men birinchi qiladigan ishim string base URL. Mana string base URL dedim va bu yerga base URLimni yozaman. Demak, men quyidagicha URLni darsda o'tish uchun tayyorlab qo'ygandim. Mana. Demak, ushtablu microstat herocap.com. Mana bu bizani asosiy URL'imiz. Ya'ni asosiy URL bu hech qachon o'zgarmaydi, undan keyingilari o'zgaradi. Ya'ni bunu nima uchun bunaqa qilib qo'yish kerak? Ya'ni siz keyinchalik agar dastur tuzganingizda qanaqadir backendda muammo bo'lib, serverda boshqa yoqqa ko'chirilganda, siz mana shu yerni o'zini o'zgartirib qo'yasiz, bo'ldi. Sizga hech qanaqangi boshqa joyda o'zgartirishingizni demak, hojat qolmaydi. Xo'sh, keyingi qiladigan ishimiz keyingi qiladigan ishimiz, demak, biz birinchi navbatda mana bu ma'lumotlarni chaqirib kelish uchun demak funksiya yozaylik. Bu funksiyamiz qanday qilamiz? Demak, future deyman. Agar future haqida kimni ma'lumoti bo'lmasa aytib ketaman. Bu future demak funksiya, bu qanaqa funksiya hisoblanadi? U demak biz dasturlashda biladigan bo'lsak, dasturlash ikki xil bo'ladi. Ya'ni
ketma-ket dasturlash va parallel dasturlash asinxron va sinxron deyiladi. Va bu metodimiz bizda asinxron ishlaydi. Uzr kechirasiz, sinxron ishlaydi. Ya'ni siz bunga bu funksiyaga demak so'rov berganingizda, ya'ni funksiyani chaqirganingizda, qachonki o'sha funksiyaning ichidagi barcha narsa bajarilib bo'lingandan keyin sizga ma'lumot berishi mumkin hisoblanadi. Ya'ni siz internetga ma'lumotni jo'natdingiz, u ma'lumot qanchadir vaqt obrobotka bo'ladi, ya'ni sizga qachon qiymat keladi, ya'ni sizga qiymat qaytish kerak funksiyadan qachonki internetdan ma'lumot kelganda. Shuning uchun biz buni future funksiya qilib ketamiz. Va list dedim. List va uning ichida trainer, demak internetdan mana biz mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsak, demak men Flutter GTX Dialog deb zapros berdim. Menga qanaqadir ko'rinishda ma'lumotlar qaytyapti. Ya'ni men o'sha ma'lumotlarni ushlashim uchun uni qanaqa ko'rinishdaligini men bilib olishim kerak bo'ladi. Kelin, shu narsani men sizlarga ko'rsatishim uchun oldin mana bu yerda demak bizda dasturchilar ishlatish uchun Postman degan bitta dastur bor. Ya'ni siz sizga berilgan o'sha API'larni test qilib ko'rishingiz uchun ishlatiladi. Ya'ni o'sha bu orqali zapros berganingizda nima ma'lumotlar qaytyapti, shu narsalarni ko'rsak bo'ladi. Keldi, mana shu narsa. Hozir menda internet ishlamayapti, deyapti. Ozgina muammo bo'ldi. Hozir mana demak postmanim ishladi. Xo'sh, demak bo'ldi. Mana, demak, sizlarda ham xuddi shunaqa ochadi, faqat mana bunaqa narsalar bo'lmasligi mumkin. Bu mana proyektlarim. Va plusni bosaman va mana bu yerga o'sha so'rov beradigan URL'larni yozib qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, men hozir mana bu yerdan mana quyidagi narsani Google do'zini shuna kopya qilaman-da, tashlayman. Va zapros bersam, mana menga qanaqadir ma'lumotlar qaytdi. Mana ma'lumotlar qaytdi. Ya'ni bu ma'lumotlar menga hozir HTML qaytdi, lekin biza hozir bizga qaytadigan narsa bu JSON hisoblanadi, lekin bu yerda hozir JSON emas, XML qaytadi, chunki brauzerimiz JSON emas, XML da o'qiydi. Va quyidagicha chiroyli formatda chiqarib beradi. Biz ham hozir bizga qaytadigan ma'lumotlar ham xuddi dizayndagi kabi bo'lmaydi va bu biz uni dizayndagi kabi chiroyli qilib chiqarishga harakat qilamiz. Demak, birinchi biz beradigan zaprosimiz, demak, get zapros ekan, ya'ni barcha trainerlarni ro'yxatini olish bazadan. Mana, demak, REST API dedim, bu asosiy URL va uni ketidan quyidagicha trainer deb zapros bersam, mana. Va send deb bossam. Xo'sh, demak, bizda nimadir muammo bo'ldi. Get zapros. Ha, Google bilan nimadir bo'lib qopti, mayli, keldi. Shuni nusxalaydan boshqatdan yozay. Don't save. Keldi, yana bir marta zapros berib ko'ramiz, menda qanaqa xatolik bo'lib qoldi. Mana, demak, bizga ma'lumot qaytdi. Bizga ma'lumot quyidagicha ko'rinishda saqlanar ekan. Mana bu narsa JSON obyekt hisoblanadi, ya'ni JavaScriptda ishlatiladi. Biz internetda ma'lumot uzatishda ham mana shuni ishlatamiz. Ya'ni internetda ma'lumot JSON, XML yoki HTML ko'rinishida ham uzatilishi mumkin, lekin hozircha REST API'ning yangi versiyasida biz asosan JSON ishlatamiz. Demak, bizda nima bor ekan? Mana userimizda ID'si bor ekan, trainer name'i, trainer salary'i va trainer salary'si bor ekan. Demak, biz mana shu narsalarni olishimiz uchun xuddi shu narsani obyektini yasa olishimiz kerak bo'ladi va bunga o'xshagan obyektni biz bu yerda yasa olgandik, agar mana ko'radigan bo'lsak. Bu yerda mana model ichida mana trainer model deb yasa olgandik va faqat bu yerda bizga 2-3 ta metod kerak bo'ladi. Ya'ni bu metod nima uchun kerak? Mana bu yerdagi JSON faylimizni biz demak Dart obyektga o'zgartira olishimiz kerak bo'ladi. Kela, sizlarga ishni osonlashtirish yo'lini o'rgataman. Bu uchun nima qilamiz? Mana bu yerda bitta demak directory yasa olinglar, o'zlaringizga yaxshiroq bo'ladi. Network degan. Mana yasa oldim va buning ichida ham men bitta models deb yarata olaman. Mana models deb alohida yarata oldim. Ya'ni mana bu modelslar, agar sizlar qanaqadir example yasa olsangiz, xalaqit bermaslik uchun. Va bu yerda sizlarga oson usulni o'rgataman. Mana bu yerda Dart classifier from json degan bitta extension bor. Buni mana bu joydan o'rnata olsangiz bo'ladi, settingsdan va bu yerdan extensionni topib olasizlar. Mana plugins bor. Pluginlar va mana bu yerga yozasizlar. Nima deymiz?
Jason. Xo'sh, Jason to Jason to Dart file bor. Mana bu manda o'sha o'rnatilgan. Agar o'rnatilmagan bo'lganda, sizlarda mana bu yerda o'rnatish degan bitta knopka chiqadi. Xuddi mana bunaqa kabi. Mana masalan, Gradle xo'sh. Mana bu narsa bor ekan. Bular manda o'rnatilgan ekan. Bu demek menga o'rnatilganlarim o'z chiqdi. Birorta topib olsak. Masalan, hozir bular menda hammasini o'rnatilganlari chiqyapti. Hozir birorta o'rnatilmagan qanaqa bo'lishi mumkin? Demak, masalan, fayl deb biror narsa qidirib ko'raylik. Ha, demak menda installedda turgan ekanim. Uzr, sizlar marketplace ga o'tasizlar va bu yerda o'sha JSON to JSON to desalar, mana mana bu yerda install degan chiqadi. Mana shu installni bosib, demak, o'rnatib olishlar mumkin hisoblanadi. Mana qaraylik, bu yerda JSON to Dart degan bitta, yana bittasi turibdi. Maslahat beraman, mana shuni o'rnatib olinglar. Menga mana shunisi qulayroq ishlatishga, yoki xohlasangiz buni o'rnatsalaringiz ham bo'ladi. Demak, buni o'rnatib olgandan so'ng, mana bu yerga kelasizlar, new deysizlar va quyidagicha sizlarda paydo bo'lib qoladi. Mana shu yerga nima qilamiz? Mana bu yerdagi bitta obyektni nusxalaymiz. Bu yerda nima bo'lyapti? Qaranglar. Bu bitta JSON obyekt hisoblansa va mana bu narsa bu listni bildiradi, ya'ni massivni o'zi bildiradi. Biz massiv emas, list qila olamiz, chunki bu yerda bilmaymiz nechta ma'lumot kelishini. Buni bittasini men nusxa olaman, mana. Nusxa oldim, mana kopya qildim. Va bu yerga tashladim va bu yerga o'sha klasslarning nomini yozasizlar. Masalan, men yozaman trainer response deyman. Response nima degani? Ya'ni biz qanaqadir request bersak, ya'ni so'rov bersak, unga response, ya'ni javob qaytarish uchun men trainer response deb oldim. Mana shunaqa qilib ketsalaringiz o'zlaringizga tushunarli bo'ladi. Ya'ni qaysi ma'lumot keluvchi ma'lumot, qaysi ma'lumot ketuvchi ma'lumot, o'sha narsani bila olasiz. Va generate deb bossalaringiz, mana sizlarga demak qo'shdi. Mana. Demak, bu yerda bitta, demak, mana trainerda demak nimalarni hamma maydonlarni yozib berdi va bitta konstruktor bizga yaratib berdi va bitta factory bilan yana bitta konstruktor yaratdi, ya'ni nomli konstruktor, ya'ni tochka qilib from json qilib biz ichiga json beraversak, bizga o'shani obyektini obyekt sifatida qaytaradi. Va yana bitta bizga kerak, bu to json qilib, ya'ni teskarisi bizni obyektimizni json obyektga o'zgartirish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda bizga bitta map keladi. Va o'sha mapda nima qilamiz? Uning ichidagi ID'ni ID'ga o'zlashtiramiz, trainer name'ini trainer name'ga, salary'sini salary va hokazo almashtirib bizga JSON demak obyekt sifatida, ya'ni mana bu map sifatida bizga qaytarib berar ekan. Agar sizlar qiynalmasangiz, buni sizlar qo'lda alohida yozib chiqishlaringiz ham kerak bo'ladi. Men buni shunchaki osonlash uchun sizlarga o'rgatib berdim. Xo'sh, bu narsalarni biz yaratib oldik. Ana endi biz future demak bu metodimizga qaytamiz. Bu yerda biz nima ma'lumot qaytadi? Trainerlarni xo'sh, response qaytar ekan. Mana trainer response desam, bizga chiqarib berish kerak hozir. Xo'sh, mana Android Studio masalan yaxshi ishlamay qoldi. Demak, trainer response. Trainer response. Mana demak trainer response qildim va bizga mana papkasi bilan bizga import qilib berdi. Ya'ni menga qaysi kerakda mana network models ichidagi mana bir response kerak bo'ldi. Va bu yerga men yozaman metodi motini, ya'ni sizlar shunaqa metod yozlash kerak, ya'ni o'sha nomi bilan bilinib tursin, ya'ni nimani chaqirayotganini. Masalan, get trainers mana list deb nomlab qo'yaman. Get trainers list va funksiyani ochyapman. Mana bizga quyidagicha bo'ldi. Ya'ni get trainers list mana get trainers list nima uchundir xato yozganimga bu o'zgartir deyapti. Mayli, hozircha shunaqa bo'lib tursin. Xo'sh, buni demak chaqirganimdan so'ng men internetga mana shu metodni chaqirganimda internetga zapros berish kerak bo'ladi. Bu uchun menga har xil kutubxonalar bor. Masalan, ochamiz. Mana men bu yerda demak Flutter packageiga kirasizlar. Bu yerda bilsak o'sha barcha bibliotekalarni shu yerdan olsak bo'ladi. Masalan, bizda bor HTTP degan mana bibliotekamiz bor. Xohlasangiz buni ishlatasizlar. Ilman quyidagicha biblioteka ishlatish maslahat beraman. Chunki hozir men ishlatadigan bibliotekada
O'sha barcha kelib ketadigan ma'lumotlarni ko'rib tursak bo'ladi. Bu qaysi ekan? HTTP logger degani. Mana demak HTTP logger deb zapros beraman. Mana chiqdi. HTTP logger deymiz. Mana installing bo'limiga o'tamiz va mana bu yerda mana HTTP logger turibdi. Buni nusxalamandan mana bu yerga PubSpec YAML'ga bilamizdan qo'shib qo'yamiz. Xo'sh, mana bu bizga ortiqcha kodlarni o'zingiz o'chirib tashlasizlar. Mana bu yerda men qo'shib qo'yaman. Mana HTTP logger dedim. Demak bu 000 ekan va menga yana bitta narsa kerak bo'ladi. HTTP middleware degani kerak bo'ladi. Uni ham men ola olaman. Demak bu yerga kelamiz. Va qo'shasizlar mana HTTP middleware va installing o'tib mana nusxa olasizlar bundan. Va mana bu yerda ko'rsangiz har xil versiyalari bor. Agar sizlarga kerak bo'lgan bo'lsa, shulardan bittasini olib ishlatsangiz bo'ladi. Va bu yerga mana tashlab qo'ydim. Va bitta probel eslardan chiqaman va pub getni bosaman. Mana demak menga demak ko'chirib oldi. Bo'ldi. Ana endi bu yerga men nima qilaman? Quyidagicha kodlarni yozaman. Mana shuni nusxa olib tashlayman. Sizlar bittalab yozib chiqsangiz bo'ladi. Mana HTTP middleware deyman. Mana kutubxonasini mana import qilib oldim. Va HTTP logger bunu import qila olaman. Mana bo'ldi. Bu nima qiladi? Bizda headers bilan body degan tushunchalar bor. Bularni yana keyinchalik yaxshilab tushuna olamiz. Ya'ni har birta bergan so'rovimizda headersi bo'ladi, bodysi bo'ladi. Ya'ni bu narsa nima degani? Mana bu narsa bizga javob qaytishi bu body hisoblanadi va bu yerda headers degan tushuncha ham bor. Buni keyinchalik ko'rib chiqamiz sizlarga hozircha. Mana bu narsa bodyni hozircha ko'rib turaylik. Demak, bu narsani bizga hozir nimaligini ko'rib turamiz. Va bu yerda so'rov berishimiz uchun demak bitta try yozib olamiz. Ya'ni bilamiz, agar try catch nimaligini bilasizlar, qanaqadir xatolik bo'lsa, chi xatolik deb shu orqali ushlaymiz. Va bu yerda nima deymiz? Final, ya'ni final bilamiz, konstanta hisoblanadi, response deymiz. Demak, responsimizda nima bo'lsin? Va bu yerga await degan kalit so'z yozamiz. Ya'ni await nima degani? Bu o'sha internetga zapros berganimizda bu o'sha zaprosi ma'lumot kelgancha kuttirib turadi. Await deymizda HTTP mana klientimizni qo'shamiz. Mana HTTP client bu yerdan oldi va buni tochka deb get degan zapros beramiz. Ya'ni biz mana shu trenderlarni ro'yxatini bizga qaytar deyman. Va nima qilamiz? Bu yerga o'sha URL'imizni yozishimiz kerak bo'ladi. Demak, base URL bo'ladi va plus uni ketidan nima bo'lar ekan? /trainer. Trainer. Ya'ni mana bu yerda ko'rganimiz mana base URL'imiz bu narsa va ketidan trainer degan so'zni qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana bo'ldi. Xo'sh, mana bu await xatolik berib turibdi. Uni nima qilamiz? Buni oldini olish uchun mana bu yerga async deb qo'yamiz. Ya'ni bu metodimiz asinxron ishlaydi deb qo'yamiz. Va bu narsa mana zaprosimiz berganimizdan so'ng va aytamizki agar bizga kelgan zaprosimiz responsini tochka mana bu yerda ko'rsang mana is redirect body body bodies headers yoki request degan tushunchalar bor. Sherdan biz nimani tanlaymiz? Status kod degani mavjud. Ya'ni men boya aytgandim, agar biz zapros berganimizda agar javobimiz yaxshi bo'lsa qanaqadir 200 201 qaytar deymiz. Agar bizda get zapros berganimizda statusi 200 bo'lsa, ya'ni yaxshi bo'lsa, ya'ni bizga zapros berganimiz javob qaytsa bu 200 degani. Va 200 bo'lsa bu demak bizga javob keldi va o'sha kelgan javobimiz nima qilamiz? Var deymizdan list from json deymiz. Ya'ni json listda olamiz. Va buni trainers modeldan mana trainer modelimiz ikki xilida adashmanglar biza qaysindakini olishimiz kerak. Biz mana bunday qilib, demak, bu yerda demak bizaga bunisi kerak emas, bizaga trainer model emas, trainer response kerak edi mana. Trainer response dedim va bu yerda men nima qila olaman? Menga bitta metodim kerak ekan, ya'ni bizga buni list qaytyapti va mana bu yerda bitta qo'shimcha metod yasab olishim kerak bo'ladi. Yoki from json deb bu yerga responsimni demak joylashtirishim kerak bo'ladi. Responsimni nima qilaman? json deyman. json degan kutubxona bor. Tochka
dekod deyman. Dekod va responsumni tochka badisi deb qo'yaman. Mana. Responsumni badisi dedim va 2 nuqta qo'ydim. Bizga bu yerda trainerda list keladi. Bu yerda esa faqat obyekt. Buni qanday yechish mumkin? Bu uchun men bitta alohida metod qila olaman. Ya'ni qanaqa metod ekan? Quyidagicha metod qilaman. Ya'ni mana bu yerga pastdan kelamanda bitta metod yoza olaman. Ya'ni menga qanaqadir listda kelganida o'sha narsani mapping qilib trainerda responsiga aylantirib ol deb qo'yaman mana. Trainer response. Mana. Bu narsani qilib oldik va mana bu yerda ham from json emas. Bu yerda list from json deb qo'yaman. Mana. Bizga demak list keldi. Endi kelgan listimni nima qilishim kerak? Mana shu narsani javob sifatida qaytarishim kerak bo'ladi. Return list from json. Mana. Demak shu narsani men qaytarib oldim. Demak bizga internetda ma'lumot keldi va mana bu metodimga shuni javob sifatida qaytardim. Endi savol tug'iladi. Agar 200 bo'lmasa, ya'ni sizga noto'g'ri ma'lumot qaytsa nima qilsin degan savol tug'iladi. Ya'ni mana bu metodni nima qaytarsin? Nima qilayman? Return qilib bo'sh listni qaytarib qo'yay. Sizlar boshqa narsa qilishlaringiz ham mumkin hisoblanadi. Demak, list deymandan uni qo'yib qo'ysam, bu bo'sh listni bildiradi. Endi mana bu trekishga tashalgandim. Qanaqadir xatolik bo'ldi, masalan, internet ishlamay qoldi, ili serverda qanaqadir muammo chiqib qoldi, sizga xatolik tashlayveradi. Shu xatolik oldini olish uchun kech deymanda bu yerga qanaqadir exception kelsin. Va bu exceptionimda ham return qilib, masalan, bo'sh listni qaytarib qo'ya hozircha. Sizlar qanaqadir boshqa ma'lumot qaytarishingiz mumkin, masalan, bu yerga nimadir deb, masalan, men hozircha print yozib qo'yaman. Ya'ni printda qanaqadir o'zimiz uchun ma'lumot chiqarib qo'yalik, masalan, no internet connection yoki no internet connection. Ya'ni biz o'zimiz mana shu narsani bilamiz. Va men bu yerda exceptionni ham chiqarib qo'yay. Ya'ni qanaqa exception bo'lganini biz ko'rib turaylik. Mana biz sodda qilib aytganda bitta trainerlarni listini chaqirishni ko'rib oldik. Ya'ni nima qildik? Bu narsani nusxa olib ko'chirsalaringiz ham bo'ladi. Hozircha hech qanaqa e'tibor bermanglar. Bizga kerak bo'ladigan mana bu joy. Ya'ni mana bu HTTP client orqali get degan zapros berdik. Demak, bu yerga biz URL'imiz yozdik. Ya'ni mana base URL mana bu narsa va ketidan bu. Nima uchun men bunaqa qilyapman? Buni shu turish mana bu yerdan nusxa ko'chirib birdaniga bu yerga yozsak ham bo'lardi. Agar biz bunaqa qilib chiqadigan bo'lsak, ya'ni bizda 10 ta 15 ta API bo'ladi va qanaqadir uni yo'li o'zgaradigan bo'lsa, har bir tasalluqni o'zgartirishga to'g'ri keladi. Shuni oldini olish uchun biz bitta base URL degan yasab oldik. Xo'sh, bo'ldi. Demak, bunimizni qilib oldik. Xo'sh, demak, biz listni chaqirishni ko'rib oldik. Endi keyingi qiladigan ishimiz, demak, listdan ma'lumotni o'chirish, listga ma'lumotni qo'shish va o'zgartirish uchun funksiyalar qila olaylik. Demak, shundan men nusxa olaman. Mana nusxa oldim. Va bunimni nima deb nomlayman? Demak, nomlashimni masalan @trainer deb qo'yay, ya'ni @trainer. Demak, trainer qo'shish. Trainer qo'shganimda menga u qo'shishim uchun uni obyekti kerak bo'ladi. Ya'ni nimani qo'shishim kerakligi? Demak, trainer responsda menga obyekt kerak bo'ladi. Mana trainer response deb mana nomlab qo'yay, keldi. Shuni trainer deb nomlayman. Mana nomladim. Va bizda mana bu yerda oldin aytgandim, get zaprosni o'rniga bu post bo'ladi. Post bo'ladi. Va bu yerda yana bitta narsa qo'shamiz. Mana body degan tushunchasi bu. Body bu nima? O'sha biz beradigan zaprosimizda, keling, bu narsani biz bu yerda ham berib ko'raylik. Mana shuni nusxa olaman. Mana bu yerga tashlayman. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, mana hozircha bizda 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta ma'lumot bor ekan. Va bu yerda mana body degan tushuncha bor. Shu yerdan raw'ni tanlaysizlar, tekstdan json'ni tanlaysizlar va bu yerga json'ni yozib chiqishlaringiz kerak bo'ladi. Bu uchun mana json yozaman men, ochdim. Va bu men beradigan zaproslarim ichida nimalari bo'ladi uni? Xo'sh, bizga kerak bo'ladigan ma'lumotlari, demak, ma'lumot yozilishi bu ID'ni berish shart emas. Bu o'zi avtomatik bazada o'zi avtomatik yoziladi. Bizga faqat mana bu narsalar kerak. Shuni bitta obyektdan olaman. Mana. Va bu yerga o'taman. Tashlayman. Mana bu ID bizga kerak emas. O'chirib tashlayman. Xo'sh, ismiga masalan yozay. Masalan Shohrux Mirzo deb yozay. Mirzo. Xo'sh, so'naymi?
Valiyevich. Valiyev bo'ladi, doğru. Valiyev. Masalan, oylik maoshi 45 ming. Mana. Va men bu yerga men post degan zapros qo'yaman va send deb bosaman. Xo'sh, menda nimagadir yaxshi ishlamayapti. Mana ishlab ketdi. Mana bizga demak 200 degan status qaytdi. Ya'ni agar biz ma'lumotni ekranga yozganimizda, ya'ni serverga ma'lumot uzatganimizda bazaga yozilsa, bizga 200 degan javob qaytadi va o'sha obyektni o'zini qaytarib berar ekan. Demak, bu yaxshi degani. Xo'sh, bu narsani ham qila olamiz. Demak, menga mana buni obyektini jo'natishim uchun mana bitta trainer response kerak bo'ldi va bodysida shuni jo'natishim kerak bo'ladi. Buni qanday qilaman? Buni quyidagicha qilaman. Bodyga o'taman. Kelaman, pastdan yozib olay. Body va bu yerga json deysizlar. Mana va točka encode qilasizlar. Ya'ni sizlar mana bu obyektingizlarni json fayl json klassga o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Buni qanday qilaman? Mana shu yerdan kelgan trainerda točka to json deysizlar. Mana to json dedik. Bo'ldi. Mana shu narsaning o'zi yetarli. Hozir bu narsa bizga kerak emas ekan. Mana bo'ldi. Aynan aytamiz. Agar yana 200 keldi degani, bu saqlan, yaxshi saqlanadi degani. Va biz javob sifatida keldi, mana buni qilamiz. Bizga mana buni obyekt kerak emas. Obyekt kerak emas. Xo'sh, obyekt, mayli, obyektni o'zini qaytara qolaylik. Mana list emas. JSON ni men trainer response o'zini javob sifatida qaytaraman. Agar bizga qanaqadir, demak, bu narsani qaytardik. Agar 200 emas, qanaqa, ya'ni saqlanmay kelsa, biz pusta obyektni o'zini qaytarib qo'yaylik. Ya'ni shu orqali biz tekshira olamiz. Ya'ni ma'lumot yozildimi yo'qmi va internet ishlamaganda ham pusta obyektimizni o'zini, demak, qaytarib olsak bo'ladi. Mana, demak, biz internetga ma'lumot yozishimiz uchun ham bitta funksiya qilib oldik. Keyingi qiladigan funksiyamiz bu, ya'ni update qilish, ya'ni yangilash. Bu uchun men bitta update trainer deb metod yoza olaman. Unga ham trainer modeli kerak bo'ladi. U ham, demak, bizda bo'lar ekan quyidagicha bo'ladi. Post o'rniga mana ko'rdingan, bizga quyidagicha obyekt bo'ldi. Keling, shuni o'zini mana bu yerda tekshira olaylik, qo'shildimi yo'qmi. Demak, zapros beraman. Demak, bizga mana javob qaytdi. Xo'sh, mana oxiriga tushsak, mana Shohruh Mirzo Valiyev 45 ming so'm deb mana yozib qo'yibdi. Yaxshi. Endi shu narsani keldi, o'zgartirib ko'raylik. Bu uchun nima qilaman? Shu linkni olaman va mana bu yerga biz o'zgartirishimiz uchun qanaqa zapros berishimiz kerak ekan, oldin ham aytgandim, put degan zapros beramiz. Ya'ni bu put ma'lum bazadagi ma'lumotni, ya'ni serverdagi ma'lumotni o'zgartirish ishlatiladi. Ba'zida backend yozishganda mana put o'rniga post ham ishlatib ketishadi. Bu o'sha backendchini salohiyatdan bog'liq, ya'ni qanaqa yozsa, sizga o'sha narsalarni o'zi aytadi. Ya'ni mana bu URLga put yoki post degan zapros berasan deydi. Ya'ni bunda ham bodyga o'tamiz, rawga o'tamiz va JSON ni tanlaymiz. Va nima qilamiz? Bu yerda keldi, mana shuni nusxa olaman. Va bu yerda mana ID'sini ham jo'natishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni u o'sha mana shu ID orqali bila oladi. Ya'ni 602 nimadagi trainerda ismini yoki nimasini da o'zgartir. Keldi mana. Mana bu yerda ko'rsangiz 45 ming ekan. Keldi, buni mana 45 ming emas, masalan, oylik oshdi 85 ming so'm qilib qo'yamiz. Ozba, mana send bosaman. Ha, menda yana yaxshi ishlamayapti. Mana. Demak, bizda quyidagicha xatolik berdi. Ha, demak, bu xatolik nima uchun berdi? Chunki bunaqa mana aytayotib edi, request method put not supported deyapti. Ya'ni bunaqa metod bizda yo'q ekan. Chunki men adashdim. Ya'ni buni qanday qilamiz? Mana bu yerda men slash qo'yaman va mana bu yerga men qaysi userda ID'sini o'zgartirgan yozishim kerak. Masalan, men hozir 602-ni o'zgartirishim kerak. Shu yerga ham 602 deb qo'ydim mana. Mana bu yerda men bu ID'ni o'chirib tashlasam ham bo'lar ekan, kerak emas va bir marta sendni bosaman. Mana. Bizga demak, Shohruh Mirzo Valiyev salary esa 85 ming so'm bo'lib qoldi. Mana bu yerga o'taman. 45 ming so'm. Bir marta qaytib ma'lumotini chaqiraman, qarasam 85. Demak, biz update qilishni ham ko'ra oldik. Demak, xuddi shunaqa bo'lar ekan. Faqat bu yerda bitta qo'shimcha narsa kerak. Nima qilamiz? Mana bu yerda trainer deb ketidan slash va ID'si kerak bo'ladi. Va mana bu yerda men quyidagicha qilib boyagi trainerimni, demak, mana shu kelgan trainerimni tochka deb ID'sini bu yerga chaqirib qo'yaman. Bo'ldi. Qolgan joy o'zgarmaydi. Ya'ni agar 200 bo'lsa,
200 bo'lsa, demak, response da train response qaytsin, yaxshi bo'lmasa, push to obyekt qaytsin, yana bu yerda ham push to obyekt qaytsin deb qo'ydim. Qolgan joylarni o'zgartirmadim. Sizlar keyinchalik yaxshiroq o'rganganda boshqa narsalarni ham qaytarsalaringiz bo'ladi. Va oxirgi metodimiz bu o'sha trainerni o'chirish metodi hisoblanadi. Ya'ni delete trainer. Ana delete trainer dedim. Va bu yerda hech qanaqa trainerni obyekti kerak emas. Bizga faqatgina int ID'si bo'lsa, shuni o'zi kifoya. Va ID'ni oldim. Va mana bu yerda bizda nimalar o'zgarar ekan? Bu mana bu yerda uzr adashib ketdimman. Mana post emas, put metod bo'ladi, ya'ni update qilganda. Va mana bu yerda post emas, delete bo'ladi. Mana delete degan metod yozib oldim. Delete degan yozib oldim. Demak, bu narsani qo'ydik mana. Trainer delete qilish ham xuddi shunaqa bo'ladi. Mana bu yerda ko'rsak, yana bitta ocha olaman. Demak, mana bundan nusxa olamiz. Bu ham xuddi update kabi bo'ladi. Ya'ni siz trainer deb slashdan keyin uni obyektini bersa, shuni o'chira oladi. Mana bu yerda mana delete tanlayman, keling. Mana bu yerda demak, mana bu o'chirib tashlaylik. O'zi ismi ham yaxshi yozilmagan ekan. 601 userda oldim va mana bu yerga keling, 601 qildim mana va sendni bosdim. Mana yana bitta bosay. Mana agar o'chsa bunda ham 200 bo'lib quyidagicha ma'lumot qaytar ekan. Sizlar eslab qo'yinglar, menda hozir shunga moslab qo'yganman, har doim o'sha obyektni o'zini qaytarsin deb. Sizlarga faqat 200 bilan qanaqadir tekst kelishi mumkin, user deleted deb. U o'sha backendchi qanaqa yozganiga bog'liq hisoblanadi. Hozir bu yerda ham demak, bu narsani ko'rib oldik. Demak, trainer mana bu yerda trainer kerak emas. Mana ID'si va bu yerda hech qanaqa body bo'lmaydi bizda. Mana o'chirib tashladim body'ni ham va mana bu yerda ko'rsak 200 ekan. 200 qo'ydik. Va 200 qo'ygandan so'ng bizga javob qaytdi. Trainerda obyektdan keldi. Mana bu yerda men list qilinman. Shu narsani o'zgartirib qo'yay. Mana bu yerda trainer response from jismas from JSON deyman. Mana bo'ldi. Chunki bizga bittagina obyektni o'zi qaytaryapti. Mana bu yerlarda ham adashgan ekanim. Chunki bizga faqat obyektni o'zi qaytadi. Mana bu yerda ham adashgan ekanim. Demak, from JSON. Chunki add qilganda ham bitta obyekt, bu yerda ham yagona obyekt, bu yerda ham yagona obyekt. Faqatgina mana bu yerda list qaytgani uchun men quyidagicha qilib uni listini JSONga o'giradigan qilib qo'ygandim. Ya'ni JSON kelgan JSONni trainer responselarning listiga o'giradigan qilib qo'ygandim. Hop, demak, bu narsalarimiz menimcha bo'ldi. Hammasini qilib oldik. Sizlar pauza qilib alohida ko'ra olishingiz mumkin. Mana delete metodini ham yozdik. Xo'sh, bu yerda nima qilamiz? Bu yerda xo'sh, update da from JSON deb JSON qaytardik. Demak, update metodini ham yozib oldik. Mana put qilib va post qilib qo'shish, ya'ni add metodini yasadik va get qilib listlarni qaytarish qildik. Xuddi shunga o'xshagan, masalan, istalgan dasturlarni olinglar. Masalan, apelsinni olinglar, yoki boshqa qaysidir, demak, programmalarni olsangiz, xuddi mana shunaqa ko'rinishda ishlaydi. Bundan ortiqcha narsalari yo'q uni. Ya'ni masalan, siz apelsinni oladigan bo'lsa, ichiga kirganingizda qanaqadir kirganingizda sizga o'sha pulingiz, kartalar ro'yxati keladi. Xuddi shunaqa, ya'ni masalan, kartalarning ro'yxatini xuddi shunaqa qilib get card list qilib zapros bersa, kartalarning ro'yxati yoki qanaqadir get masalan count desangiz nimandir demak soni masalan get amount qilib qanaqa to'liq pullaringizni masalan olib kelgan bo'lishi mumkin. Demak, bu narsalarni qila oldik. Endi shu funksiyalarni ishlatishga o'tamiz. Xo'sh, bu funksiyalarni qanday ishlatar ekanimiz uni quyidagicha ishlatamiz. Demak, bularni biz ishlatishimiz uchun keyingi kerak bo'ladigan narsa demak, bularni o'chiraman. Mana tursin. Train main page'im, trainer response. Bu narsalarni ko'ra oldingizlar. Endi yana bitta tushuncha bilan tanishamiz. Agar kim bilmasa, bizda streamlar bor. Stream nima ekan? Stream bu shunaqa narsaki, xo'sh, uni metodlari bor, ya'ni sync bilan, ya'ni stream degan metodlari bor. Bu nima qiladi? Biz qayerdandir ma'lumotni berib, boshqa yoqqa olib o'tishimiz mumkin hisoblanadi. Bu nima uchun ishlatiladi? Bilsak, men o'tgan darslarimda ko'rsatgandim. Masalan, sizda birinchi programmaga kirganingizda
bo'sh turadi va qachonki internetda ma'lumot kelsa, internetda ma'lumotlar chiqadi. Biz hozirgacha ishlatardik set state degan metodni ishlatardik. Bu nima qilardi? UI ni update qila olishimiz uchun. Buni nima yomon tarafi bor? U har safar bizga to'liq screenni to'liq update qilib beradi, lekin bu bizga yaxshi emas. Ya'ni sizga kerak bo'lishi mumkin qaysidir joylarni o'zgartirishingiz. Masalan, hozir men bittagina listimni agar siz mana bu yerda konteynerda yana qo'shimcha widgetlar bo'layotgan bo'lsa, ulardagi ma'lumotlarni o'zgartirishim shart emas. Faqatgina bitta listim necha o'zgarsin. Bu uchun men streamlardan foydalanaman. Bu uchun men demak, mana bu yerda streams degan papka yasab oldim va uning ichida bitta dart fayl yaratay. Bu nima deyman? Trainer stream. Demak, kichkinada yoza olamiz. Trainer stream. Mana trainer stream. Va bu yerda bitta class yoza olaman. Class trainer stream. Mana trainer stream deb yasab oldim. Va uning ichida o'sha mana bu ma'lumotlarimni bu yerdan chaqirishim uchun trainer repozitoriyini obyektini olib olaman. Demak, var deyman trainer repository. Trainer repository, trainer repository. Demak, repozitoriyimiz qani ekan. Mana. Demak, obyektini olib oldim. Endi keyingi qiladigan ishim bitta streamni demak, obyektini yasa olay. Final deymanda. Buni men private qilaman, bilasizlar. Bu ko'rinishi shart emas, chunki bu klassni o'zining ichida ishlaydi. State stream controller deb yozaman. State stream controller. Mana yozib oldim va buni stream controllerda obyektidan olaman mana stream controller va buni ichiga menga nimani ma'lumotini qaytarish kerak? Menga list qaytarsin. Nimani listini? Trainer responslarni listini qaytarib bersin bu. Ana, bo'ldi. Xo'sh, bu yerda men demak, mana bunday qilib obyektini yasa olay. Mana bo'ldi. Endi bu yerda quyidagicha chiqaradi, bu sizlarga hech qanaqa farqi yo'q, bu aytayapti, hali ishlatilmagan deyapti. E'tibor bermaysizlar. Keyingi qiladigan ishim, bu aytganim stream sync degani bor. Stream sync va buning ichida ham nimani sync qilsin bu? Trainer response de listini mana va get deymanda ham bu, ya'ni get nimaligini bilasizlar, bu o'sha obyektini olishim uchun trainer sync deb qo'yaman. Trainer sync teng bu o'sha mana bu state demak, xo'sh, mana bu uzr, tenglik, bu tenglik emas, uzr, bu hozir method qildim, adashib ketdim. Bu return bo'lish uchun bilamiz, quyidagicha qilishimiz kerak. Bu quyidagicha narsani qaytaradi. Stream controllerda sync degan metodni qaytarar ekan. Va yana bitta nusxa ola olaman. Trainer sync emas, trainer stream. Trainer stream. Mana buni ham stream qila olaman. Mana. O'zi aslida mana buni o'zini ishlatsak bo'lardi, lekin mana bunaqa alohida qilib olsangiz o'zlaringizga tushunarliroq va foydaliroq bo'ladi. Bu yerda ashga berdi, chunki mana bu sync emas, streamni o'zi edi mana. Demak, bu narsani to'g'irlab oldik va buni obyektdan istalgan joyda ishlatishim uchun bitta o'zgaruvchi olaman. Trainer block deb. Trainer block teng trainer stream. Ana. Bo'ldi. Bu narsani qilib oldik. Xo'sh, bu narsani ham yasa oldik. Ana endi nima qilamiz? Biz sync orqali zapros bersak, syncda o'shaning ma'lumoti qaytib keladi. Xo'sh, bu narsani ishlatishni ko'rib chiqamiz ana endi. Xo'sh, buni ishlatishimiz uchun bizga o'sha internetdan kelgan ma'lumot qayerda ko'rinish kerak? Bizni mana bu main page'imizda, ya'ni main page'imiz mana bu list view'imizda ko'rinish kerak. Bu uchun mana bu list view'imizni nima qilamiz? Wrap deymiz. Nima bilan o'ra olamiz? Kelishini wrap qilmang, chunki xatolik berib qo'ymasin. Stream builder degan mana bitta demak stream builder streamni shunaqa builder widgeti bor ekan va bu nima ma'lumot qaytish kerak ekan? Bu ma'lumot bizga nima ekan? List nimaning listi? Trainer trainer responseni listi mana. Trainer responseni list kerak ekan. Va bu quyidagicha demak buni quyidagicha demak
Xo'sh, nima deylardi bu? Konstruktor bor ekan. Uzr, adashib ketdim. Konstruktor bor ekan va bu konstruktorning ichida stream degan bitta maydoni bor ekan. Bu stream nimani qabul qilar ekan? Mana bu yerda biz demak, streamni ochadigan bo'lsak, mana bu yerda mana biz bitta get deb trainer stream yoz olgandik. Mana shu narsani shu yerga beramiz. Xo'sh, uzr. Adashib ketdim. Mana bu narsani nusxalab olay, o'chirardim bilmasdan. Mana bu yerga nima deymiz? Trainer block. Mana bu narsa trainer block, mana bu yerda o'zgaruvchi yaratib oldik. Shuni obyektining bizga streami kerak. Mana yozib oldik. Endi keyingisi builder. Mana builder qilib oldik va bu builderini ichida ikkita maydoni bor ekan. Context degan. Context va snapshot degan. Snapshot deb yozaman. Ya'ni bu nima edi snapshot? Mana shu snapshot ichida bizni obyektimiz qaytib keladi. Ana endi aytaman. Agar deyman, bizani snapshotimizni tochka deyman. Has data bo'lsa, ya'ni has data degani ma'lumot kelsa, ya'ni ma'lumoti bo'lsa va ya'ni ichida if deyman, snapshotimiz tochka datasini tochka length'i demak teng 0 bo'lsa, ya'ni bu aytgandek, internetdan agar ma'lumot keldi, bo'sh keldi yoki internet o'chib qoldi, o'shanda ham biz bo'sh listni qaytargandik. Agar o'sha bo'sh bo'ladigan bo'lsa, men return deb bitta error degan widget yasolaman. Error va ichiga snapshotni tochka errorini beraman. Mana buni hozir keyinchalik yarata olamiz. Hozircha returnlarni qilib olaylik. Va hech qanaqa mana bunaqa ashibga bermasa boshqa return deymiz. Uji bo'ldi. Demak, buni lengzi 0 ga teng bo'lmadi va return deymanda mana bu boya yasagan listimni qaytarib yuboraman. Listim qaytardim va mana bu yerda demak 2 nuqta qo'yilish kerak edi. Va agar bu yerda xatolik beryapti, chunki aytdi bu has data bo'lsa ishlaydi. Agar has data bo'lmasa ham bu nimadir qaytarish kerak. Shuning uchun else dedim. Va bu yerda yana bitta return deyman. Va bu returnimdan nima yozaman? Kelma, mana bu else emda yana nimadirlar bo'lishi mumkin. Else deymiz. Else if attek bizada agar has data bo'ldi, agar has data bo'lmasa va mana bu yerda aytaman. Snapshotni tochka has error deyman. Ya'ni qanaqadir o'zini qanaqadir xatoligi bo'lsa, u yerda return deyman va yana error qilib xuddi mana shu narsamni tashlab qo'yaman. Error deb snapshot tochka error. Mana bo'ldi. Buni ham qilaman. Va else oxirgisi return agar umuman hech narsa bo'lmasa, bu holi ma'lumot kutayotgan bo'ladi. Shuning uchun men bitta loading degan bitta metod qilaman va buni widgetga aylantirib qo'yaman. Mana hamma narsani qilib oldik. Bizda yaxshi ishlayapti. Endi keldi mana bu error degan bitta demak metodimni yasolay. Mana widget bo'ldi bu. Ichiga qanaqadir obyekt kelyapti. Va u errorimda nima qilaman? Quyidagicha qilaman. Keldi shu narsani vaqt ketkizmaslik uchun kopya qila olay, chunki vaqtimiz cho'zilib ketdi. Mana return qildim. U nima qilsin? Ekranga bitta centerda bitta column bo'ladi. Ichida text bilan o'sha error type, mana bu kelar object bo'lib qoldi. Buni string qila olamiz. Demak, o'sha error bo'ladi yoki pustoy bo'ladi. Red bo'lsin va font size 24 bo'lsin. Va u yerda bitta knopka bo'ladi. Ya'ni error bo'lganda, ya'ni bo'ladi ekranda chiqmasa, internet chiqqanda sizda qanaqa xatolik berdi, qayta takrorlab ko'rasizmi? O'shani bosganida yana qaytib zapros bersin. Bu uchun trainer blokni ichidagi demak repozitoriyga zapros beramiz. Mana trainer repozitoriyga get trainer list deymiz. Agar bizda o'sha listimizdan ma'lumot qaytsa, zen degan metodi bor. Ya'ni bu o'sha bu future metodida, future metodda zen degan metodi bor. Ya'ni mana shu zen ichida uni ma'lumot keladi. Mana bizaga trainer model emas, keldi shuni trainer response deb qo'ya, response list deb qo'ya. Trainer response list qaytsa, va o'sha kelgan trainer response listni trainer blokni trainer sinkiga add qilib yuborsak, bu o'sha ma'lumotni mana bu yerda ko'rganimiz
trainer stream builder'da mana bu stream orqali bu yerga o'sha ma'lumot keltiradi va ma'lumot kelganda avtomatik mana bu listimiz bizga update bo'lib qolar ekan. Mana bu narsani qilib oldik. Hammasi joyida bo'ldi. Mana bu narsani qila oldik. Sizlar bittalar meni yozib chiqasizlar degan umiddaman. Demak, errorimni bo'la oldik va agar hali ma'lumot kelmaganda loading bo'lib turishi uchun ham bitta metod yasolaylik. Mana loading metod va bu nima bo'lsin ekan? Kela buni ham nusxa olaman. Hop, bizning loadingimiz qayerda ekan? Demak, loadingimiz quyidagicha ekan. U nimani qaytarsin? U quyidagicha narsani qaytarsin. Return dedim. İçide mana loading degani bor. Xo'sh, buni kutubxonasini ishlatish kerak ekan. Kela shuni kutubxonasini men yuklay olaman. Mana mana bu yerga demak, pubspec yamildi. Quyidagicha kutubxona bor. Mana loading degan. Shu narsani sizlar bu yerdan topa olsalaringiz bo'ladi mana. Mana bu yerga loading desalaringiz, bu chiroyli loadinglar kelib chiqadi. Agar sizlar o'zlaringiz yasolsalaringiz ham bo'ladi, men tayyordan foydalandim. Hop, loading dedim. Buni o'chiraman. Bir marta pubspec yamildi bosamiz. Pub ketdi. Mana. Va yuklab oldi. Bo'ldi. Endi buni import qilib olsam bo'lar ekan. Mana import qildim. Va buni bald spin fade loader indicator degan bitta klass bor ekan. Shuni chaqira oldim. Size'ini 200 dedim. Color'ni blue dedim. Sizlar o'zlaringiz kastomizatsiya qilsalaringiz bo'ladi. O'zlaringiz xohlaganda. Xo'sh, bo'ldi. Endi keling, shu narsani ishlatib ko'ramiz bir marotaba. Bu narsani men yopdim. Va dasturni ishlataman. Mana dasturimiz ishladi. Bizda loader bo'lib turibdi. Internetdan xo'sh, ma'lumot hali kelmadi. Biz uzr. Men adashib ketdim-a. Bu yerda qachonki ma'lumot xatolik berganda bu ishlash kerak edi, lekin men hech qanaqa ma'lumot kelishini chaqirmayman. Nima qilamiz? Mana bu yerda biz o'zimiz statistik qilib olgandik, mana get all trainer list. Endi mana bu narsani o'chiramiz. Bizga kerak emas. Tepadagi obyektini ham o'chirib tashlasalaringiz bo'ladi. Bu narsa. Bu shunchaki boshda example uchun qilib chiqqandi va mana bu modelimiz ham bizga hozir kerak emas. Men polni papkasini o'chirib tashlayman. Endi get all trainers da ichida nima qilamiz? Biz quyidagicha, demak, ma'lumotni internetdan chaqirib, buni ichida yozib olishimiz kerak-lar. Bu uchun nima qilamiz? Xuddi mana shu narsani nusxa olaman. Mana internetdan ma'lumot chaqirishdi va mana bu yerda ishlatib qo'yaman. Ya'ni birinchi screenga kirganimizda init state bo'lganda get all trainer list, demak, metodi chaqiriladi va bu chaqirilganda mana bu yerda mana trainer block deb qo'ygan ekanim. Mana bu narsani trainer block emas, trainer stream deb qo'ysam tushunarliroq bo'lar ekan. Trainer streamni obyektidan trainer repozitoriyini, demak, buni ichidagi get trainer listni chaqiraman. Mana chaqirdim va qachonki ma'lumot kelganda zen degan metodi ishlab ketadi va buni ichida quyidagicha list keladi va o'sha kelgan listni mana bu trainer syncga add qilganimda u ma'lumotlarni bu yerga olib keladi. Demak, tushundingiz degan umiddaman. Va mana bu yerda trainer list ketib qolibdi va bu trainer listni o'rniga men nima qilaman? Snapshot točka data length qilib qo'yaman va mana bu narsani ko'chirib mana bu yerga ham qilib qo'yaman. Va menda endi bu yerda xatolik beradi, chunki trainer model emas, menda trainer response ishlashi kerak edi, mana. Va tepadagi bu importni ham olib tashlayman. Hamma narsani qilib oldik. Demak, screenga kirganida internetga zapros beradi, menga trainerlarning listini olib kel deb va mana bu listda demak ma'lumot kelsa, demak sync qilib yuboradi, ya'ni trainer sync add qilganingizda listini qaytib bera olsalaringiz, mana bu stream orqali bu yerga ma'lumot keladi va kelgan ma'lumotni bu listga chizib qo'yadi. O'chiramiz. Menda qanaqadir xatolik bor. Demak bu importimni olib tashlayman va boshdan zapros beraman. Mana demak bizda install bo'ldi. Qarab turinglar. Mana demak bizda loading ketdi va mana bizda internetdagi ma'lumotlar bizda chiqdi. Va men boya aytganim, xo'sh, mana bu repozitoriyga kirsak, nima uchun men bu HTTP middleware va HTTP loggerni ishlatdim? Maqsadim mana bu yerda har birta ketgan zaprosim mana bizga ketdi, demak, bitta get zapros ketdi. Va uni hozir header body ham pusti ko'rsatib turar ekan, chunki bizda header ham body ham pusti edi.
Va mana bu yerda mana get zapros mana qaytib keldi. Qaysi URL'dan? Mana bu yerdan. Va menga nima javob qaytdi? Mana buni badis qaytibdi. Mana shu ma'lumotlar qaytdi. Xuddi mana bu yerda ko'rgan ma'lumotlarimiz mana bular qaytdi. Va bu ma'lumotlar biz chiroyli qilib UI'ga quyidagicha ko'rinishda chizdik. Hoş, bizne vaktimiz çekerlenge, ötüp ketip kaptı. Bugünkü ötedigelerimiz şu, yani biz hazırca fakat trainer'da listene çakırıştı örgendik. Kengi de derslerde biz albatta add trainer, update trainer yani yangilash ve uçuruşlarını körüp çıkarmız. Hoş, bugünkü ötedigelerimiz şu, sila hazırca ügesi vermiyemem, fakat mana şu narsalarını takırılıp duruyla, yani mana şu kodumuzda kaytıp yazıp, hudu quyidagicha ko'rinishda chiqarishga harakat qilinglar. Osh bugun ko'tadiganlarimiz shu. Xayr, sog' bo'lasizlar.